Toshkent iqtisodiyot va pedagogika universitetida O'zbekiston xalqlarining nomoddiy madaniy merosi kecha va bugun mavzusidagi Respublika ilmiy amaliy konferensiyasi bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Tadbirda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi huzuridagi Madaniyatshunoslik va nomoddiy madaniy meros ilmiy tadqiqot instituti xodimlari, bir qancha oliy ta'lim muassasalari professor-o'qituvchilari va soha olimlari ishtirok etdi. Ilmiy amaliy seminarni o'tkazishdan asosiy maqsad O'zbekistonda nomoddiy madaniy merosni o'rganish, saqlash va keng targ'ib qilish, talabalarning nomoddiy madaniy merosdan xabardorlik darajasini oshirishga qaratilgan. Oliy ta'lim muassasalarining o'zaro hamkorligida o'tkazilayotgan ushbu anjumanning ikkinchi kunida ilmiy muhokamalar shubalarga bo'lingan holda davom ettirildi. Bunda ustoz-shogird an'analari asosidagi ilmiy ishlanmalar, talabalarning tadqiqot ishlari qo'llab-quvvatlanib, shuba ishtirokchilari tomonidan amaliyotga tatbiq etish bo'yicha takliflar berildi. Ma'ruzalar yuzasidan savol-javoblar o'tkazilib, iqtidorli talabalarga maqola mavzulari yuzasidan tavsiyalar berib o'tildi. Shuningdek, mavjud 5 ta shuba bo'yicha eng yaxshi ma'ruzasi bilan ishtirok etgan professor-o'qituvchilar va talabalarga tashakkurnomalar topshirildi. Ushbu konferensiya oliy ta'lim tizimida nomoddiy madaniy merosni o'rganish, saqlash va avloddan avlodga yetkazishni ommalashtirish bilan bir qatorda talaba yoshlar orasida tarixiy merosga qiziqishni yanada oshirish, ilmiy izlanishlar olib borishga rag'batlantirish bilan ham e'tiborlidir. Oliy ta'lim muassasalarida xalqaro va respublika miqyosidagi ilmiy konferensiyalarni muntazam tashkil etib turish yoshlarning ilmiy sohaga qiziqishini yanada oshirishga xizmat qiladi.